Ana bismillahirrahmanirrahim. Ana ocağım la mana itta men choy da. Hami yo yaxshimi? Kayfiyatingiz zo'rmi? Kamchiliklar bo'lmayapti? Amin, amin. İnşallah. Hocaya yaxshi misiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Alaykum assalom. Hojoyimlar qarab orasizlar bir qatora. Hammani so'rayapti. Bir yaqinlaringizlar so'rayapti. Alaykum assalom. Hojona qalaysizlar? Hojada yaxshimisizlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi dam olasizlarmi? Yoqimli ishda. Ha. Dasturxonda olmayapman. O'zingizlarni olib tashab qo'ying. Ha, o'zingizlar qalaysizlar? Aka. Hojada yaxshimisiz? Ha. Yaxshimi hojada? Hocayalar, bir qarab olamiz videoga. Hamma yaqinlaringizlar tinchmi, salomatmi, ko'rmayapman deb so'rayapti. Kimni kim so'rayapti, bilmayapman. Yaxshimisizlar? Mana hamma hojoyimlar. İnşallah. Amin, amin. Mana hammalarning kayfiyati zo'r inshaalloh. Hech bir xafa yoki tushkunlik holatdagi hech kim yo'q. Hamma xursand. Yaxshi inshaalloh. Xudo xolasa mana bugun inshaalloh nimaga boramiz? Hojoyim, sizni ham tashab qo'yay.